Bugun gaplashadigan mavzuyimiz bir ko'rinishda juda ham oddiy, lekin undan olishingiz mumkin bo'lgan foyda sizni haqiqatdan ham o'zgartirishi mumkin. Bugun yurish haqida gaplashamiz. Odamlar yurish qariyalarning ishi deb o'ylashadi va juda ham adashishadi. Yurish insonning eng odatiy jismoniy harakati bo'lib kelgan. Bizning tanamiz yurish uchun moslashgan. Yugurish uchun emas, suzish uchun emas va sakrash uchun emas, yurish uchun. Agar tarixiy yana o'sha biz sizlar bilan sevadigan qabilalar mavzusiga qaytsak, insoniyat bu yer sharini piyoda yurib zabt etgan. Ya'ni inson asosan shu ikki oyog'i bilan doimiy ravishda yashash manzilini o'zgartirib kelgan. Yugurish odatda ov qilish uchun ishlatilgan, manzilga yetib borish uchun emas. Shu sababdan yurish insonning eng odatiy va uni tabiatiga eng to'g'ri keladigan jismoniy harakat deb tan olishimiz kerak. Lekin vaqtlar o'zgardi. Oldinlari bizning ajdodlarimiz asosiy ishlari jismoniy harakat bilan bajarilgan bo'lsa, hozirgi kunda bizning ishlarimizning asosiy qismi ma'lumotlar bilan bog'liq. O'tirib ishlash ishimizning asosiy qismiga aylandi. Hattoki qanaqadir 100 yil oldin ham odamlar bu kabi o'tirib ishlash hayot tarzida yashamagan. Bunda nima muammo? Muammo shundaki, insonning tanasi stulda o'tirish uchun yaratilmagan. Ya'ni bizning fiziologiyamizda bu shunchaki inobatga olinmagan. Odam umurtqasi uzoq vaqt o'tirish uchun mo'ljallanmagan. Sog'lom umurtqa teskari S harfiga o'xshaydi. Ammo o'tirish paytida umurtqa tabiiy teskari S shaklidan C shakliga aylanadi va bu tanani qo'llab-quvvatlaydigan qorin va orqa mushaklarni deyarli to'sib qo'yadi. Siz bukchayib qolasiz. Mushaklaringiz zaiflashadi va tanani qo'llab-quvvatlay olmaydi. Tik turganingizda esa yuk oyoqlaringizga tushadi. O'tirganingizda bo'lsa, barcha yuk tos suyagi va umurtqa pog'onasiga tushadi. Umurtqa disklariga bosim kuchayadi va oqibatda bellaringiz og'rishni boshlaydi. Tana o'z jismoniy qobiliyatlarini yo'qotadi. Tekis o'tirgan taqdiringizda ham umurtqaga tushadigan bosimni kamaytira olmaysiz. 90 gradusli burchak bo'lib o'tirish bu stul ixtiro qilinishi bilan boshlangan nisbatan yangi faoliyat. Tabiiy o'tirish bo'lsa, bu hammamiz biladigan cho'kkalab o'tirish. Butun dunyoda siz keksalikka qadar soatlab cho'kkalab o'tirgan an'anaviy madaniyat vakillarini topishingiz mumkin. Shu sababdan ularning bellarida deyarli hech qanday muammo yo'q. Zamonaviy inson bo'lsa, ayniqsa shahar yashovchilar, uzoq yoki umuman cho'kkalab o'tira olmaydi. Buni sababi suyak shunaqangi darajada qotib ketganki, tanada tug'ma bo'lgan jismoniy faoliyat yo'qolib ketgan va shu joyda hamjamiyatimizga qo'yilgan post esimga tushdi. Ishlatmayapsizmi? Demak kerak emas. Tanamizning haqqi bor. Haqqini hech bo'lmaganda qisman bajaring. Gap uzoq umr ko'rish haqida emas, sifatli umr ko'rish haqida. O'tirish sizni xuddi chekish kabi o'ldiradi. Va bu ko'pirtirish emas. Tadqiqotlarga qaraganda 8 soatdan ortiq jismoniy faolliksiz o'tirish semirish va chekish bilan taqqoslanadigan o'lim xavfi bilan bog'liqligi aniqlangan. Va buning ichiga juda ham ko'p narsa kiradi. Masalan, qon aylanishi buzilishi, yurak-qon tomir kasalliklari, hattoki ba'zi rak turlari. Jismoniy harakatsizlik o'limni 4-yetakchi xavfi omili ekan. Hayot tarzi o'tirishdan tashkil topgan odamlarda muntazam ravishda o'rtacha jismoniy mashqlar bilan shug'ullanadigan insonlarga qaraganda barcha sabablarga ko'ra o'lim xavfi 20-30% dan yuqori. Milliondan ortiq odam ishtirok etgan bir tadqiqotda bo'lsa, kuniga 60-75 daqiqalik o'rtacha jismoniy faollik uzoq vaqt o'tirishning sog'liq uchun salbiy ta'sirini yumshatishi mumkinligi ko'rsatadi. Ya'ni siz shunchaki kuniga 1 soat odatiy yurishdan sal tezroq yursangiz, 8 soatlik ziyonni yumshatishingiz mumkin ekan. Bu dahshatli ma'lumot. Insonning biomexanikasini tushunishimiz juda ham muhim. Chunki bu narsa biz aslida nima qilishimiz kerakligini tushuntiradi. Va shuncha ma'lumotdan keyin biz nimaga yetib keldik? Albatta kuniga 15 ming qadam yurish challenge'imizga. Bu challenge o'z-o'zidan shunchaki sog'liqqa foydali bo'lganligi uchun tanlanmagan. Buni tegida eng birinchi darsimizda aytib o'tilgan Pareto qonuni yotibdi. Minimal harakat bilan maksimal natija. Yurish jismoniy mashq turi emas yoki hobbi sifatida qaraladigan narsa emas. Bu to'g'ridan to'g'ri sizni yashash niyatingiz bormi degan savolga javob beradigan jismoniy javob. Bu majburiyat. Bu tanangizni noto'g'ri ishlab turganingiz uchun uni oldidagi qarzingiz. Va bu shunaqangi zo'r qarzki, uni ado etmaslik shunchaki uyatli. Endi men eng yaxshi ko'radigan joyga keldik. Yurish sog'liq uchun juda ham kuchli instrument. Buni tushundik. Lekin qo'shimchasiga yurish bu o'zingiz bilan o'zingiz yolg'iz qolishingiz uchun bir bahona. Yurganingizda stress tushadi, miya tinchlanadi va siz bemalol fikrlay olasiz. Har xil g'oyalar o'ylaysiz. O'zingizga o'zingiz savollar berasiz. Zamonaviy shovqinda yashaydigan odamni qutqaradigan instrumentlardan biri bu. Ushbu video Maqsad klub yopiq hamjamiyatidan olingan. U yerda biz bu kabi zamonaviy insonga muhim bo'ladigan ko'plab mavzularni tahlil qilamiz. Tanish bilish bu kapital. O'z-o'zidan kelib qolmaydi. Pul o'z-o'zidan kelib qolmaydi-ku, bu ham xuddi shunaqa. Moliyaviy kapital tiyinma-tiyin ishlab topilsa, tanish bilish ham bitta-bitta kontaktlarni yig'ib topiladi. Qadriyat va prinsiplarni tushunib yetib, biz bugungi ko'nikmamizga yetib kelamiz. Bu shaxsiy standart. Qadriyatlar umumiy biz ishonadigan ideallar, g'oyalar bo'lsa, prinsiplar o'sha ideallarga asoslangan hayotiy harakatlar modeli.
va bundan tashqari boshqa bir nechta yo'nalishlarda rivojlanamiz. Hormanglar, maqsadchilar qalaysizlar. Bir oy o'tdi, mana yana qaytib ko'rishyapmiz. Davlatlar xalq tomonidan saylangan hukumatlar tomonidan boshqariladi degan tushuncha demokratik jamiyatda tamal toshi hisoblanadi. Men doktor Akbar Shoh, urolog, andrologman. Bugungi videomizning mavzusi ozish bo'ladi. Fikrlash qanday jarayon va ezoterik fikrlash qanaqa, ekzoterik fikrlash qanaqa degan savolga javob berishimiz kerak. Agar siz o'zingizni bizni g'oyadoshimiz deb o'ylasangiz va birgalikda rivojlanish niyatida bo'lsangiz, unda sizni hamjamiyatimizda kutib qolamiz. Klubimiz oylik obunasi 88 ming so'm. Obuna ichiga shu kungacha kanalda joylangan barcha ma'lumotlar kiradi. Bu kurs emas, bu ijodimizni qo'llab-quvvatlash uchun imkoniyat. Bir maqsad atrofida birlashganlar aql bovar qilmas kuchga ega.